Prezident Shavkat Mirziyoyev yaqinda yoshlar bilan o'tgan uchrashuvda 2020-yil yoshlarga oid davlat siyosatida tub burilish yili bo'ladi degan edi. Ana shu so'zlarning isboti bugun Andijon viloyatida o'z aksini topmoqda. Xabaringiz bor, viloyatimiz hokimi Shuhratbek Abdurahmonov tashabbusiga ko'ra yoshlar bilan ishlash 10 kunligi e'lon qilinib, iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning rahbarlik salohiyatini yuksaltirish, yosh rahbar kadrlar zaxirasini yaratish maqsadida ko'plab tashabbuskor talaba yoshlar 10 kun muddatga viloyat, shahar va tuman hokimliklariga mas'uliyatli lavozimlarga biriktirildi. Ijodiy guruhimiz bilan Bo'ston tumaniga safar qilib, tuman hokimi vazifasini vaqtincha bajaruvchi Andijon Davlat Universitetining 3-bosqich talabasi Doston Qodirovning faoliyati bilan qiziqdik. Yosh hokimni izlab borganimizda uning aholi bilan muloqoti ustidan chiqdik. Qaysi yo'l bilan chiqamiz? Bu yo'l chang bo'lsa yozda, to'pog'i kelsa, qishda botqoq bo'lsa yurmaylik. Mana shu mana ko'chamiz hech bo'lmasa bunday yo'l bo'lib qolsin, oda bolalarga biz ham mayli endi. Har xil zamonda bozorga chiqib, bolalarga bog'chaga, maktabga borib kelgani. O'zimiz sharoit bo'lsin deb. Bo'ladi. Ertaga nima qilay? Ertaga mana hashar yo'li bilan to'g'riladigan joylar bo'lsa, hashar yo'li bilan men ham o'zim ham kelaman. Mana shu ishchi bo'lib hammamiz bitta kuni kecha viloyat hokimi tomonidan viloyatimizdagi faol yoshlarga ishonch bildirilib, shahar tumanlarga hokim vazifalariga qo'yildi. Siz Bo'ston tumaniga qo'yildingiz. Mana keldingiz, tayinlandingiz. Ya nimadan boshladingiz ishni? Avvalambor assalomu alaykum. Avvalo viloyat hokimimizga ishonch bergandan keyin bizga birinchi qiladigan ishimiz bu yerga kelib tumandagi barcha xodimlar bilan o'rinbosarlar bilan yig'ilib 10 kunlik ish reja haqida kelishib olindi. Hamda tumandagi eng og'riqli nuqtalar, qaysi qishloqda eng sharoiti og'ir, aholini nima qiynayapti, qaysi muammolar eng dolzarb bu yerdaligini aniqlab oldik-da. Hamda shu bo'yicha ish reja qilib 10 kunlik yo'l xaritasini qildik. Avvalo viloyat bo'ladimi, tuman bo'ladimi yoki bir katta shahar bo'ladimi? Birinchi rivojlanish uchun uni ta'lim sohasi yuqori bo'lishi kerak. Shuning uchun men yoshlarga qanday e'tibor berilyapti? Maktablarda yaratilgan sharoit, ishsiz tizimidan tortib to o'quvchilarni bilim darajasigacha u yerda kitobxonalarda qanday sharoitlar bor, kitoblarni yangiligi, kitoblarni qanchaligi haqida bir har bitta joyga kirib qiziqib o'rgandik. Bugun ertalabdan soat 7:00 dan kelib bozorlarga kirishni boshladik. Sababi hamma sifatli mahsulot sotib olishni xohlaydi. Sifatli mahsulotlarni iste'mol qilish xohlaydi. Bozorga kirib bugun narx-navolarni o'rgandik. Aholiga qay darajada xizmat ko'rsatilyapti, ularga muomalasi, ularga bir qator muomala darajasida ozgina tushunchalardan berib o'tib ketdik. Mahsulotlarni iloji boricha bir aholini cho'ntak bob darajada bir xarid qilishiga bir iltimos ham bir topshiriq qilib qaytdik. Hamda u yerdan chiqqandan keyin yo'lda piyoda ketib ko'zim tushib qoldi yo'ldagi reklamalarga bir shunaqa bir tartibsizki ko'rib odamni yuragi bo'g'iladi-da. Shuning uchun tadbirkorlar bilan uchrashdimda har bittasiga bir iltimos qildimki, ularni oldik, hammasini bartaraf qildik, hamda ularga aytdimki, bir chiroyli yonadigan tabellarni tashkil qilsanglar, bir chiroyli o'zi tumanni ko'rki hisoblanadi deganimda, ular albatta xursand bo'lib, bo'ldi, bajaramiz deb to'g'ri qabul qilishdi. Tuman rahbarlari bilan hech qaysi bilan bir maslahat qilmayapman kelganimdan beri, rejani tuzib bo'lgandan keyin. Chunki viloyat hokimi shunaqangiki, biron joyda aytsangiz, borib turib boshqa joyga kirib ketib qolish mumkin. Men ham xuddi viloyat hokimimizni bir tarbiyasini olib mana ulg'ayapmiz. Kelyapman, yo'llarda sharoitlarni ko'rib odamlar turgan bo'lsa yugurib tushib ularni muammosini o'rganyapmiz. Hozir kelayotgan joyimiz bu viloyat hokimimizni o'zi aytganki, har bitta turmushga chiqqan qiz yoki har bitta qiz meni farzandim degan. Viloyat hokimimiz farzandini himoya qilish biz tuman hokimlariga bu bir burch vazifa hisoblanadi. Shuning uchun eng bu ham turmi yoshlarni ajrimi eng bir dolzarb muammolardanda hozir. Chunki yoshlarni ulg'ayishiga, ular tarbiya olishiga ota-onalarning roli katta. Ajrashib ketadigan bo'lsa bir noxush holatlar ko'payib ketyapti. Shuning uchun hozir oilani
juda bir ajrim yoqasiga kelib qolgan ekan, shularni murosaga keltirib, ular bilan gaplashib, tushunchalar berib, juda ham xursandchilik bo'ldi. Hozir o'zingizlar ko'rasizlar, guvoh bo'lasizlar. Oilalar hammasi mustahkam bo'lsin. Oilalar ajrimlar kamaysin. Sizlardan o'rnak olsin. Eng yaxshi qaynona, eng yaxshi qaynota hammasizlarga o'xshagan bo'lsin. Oilasini tiklashga harakat. Mana o'g'lim ham yashayman dedi. Shu bola uchun. Qizlar. Mana Xudoy berdi farzand. Ab keldik mana Xudoy. O'g'illar bo'ldi. Yaxshi yashab, elga xizmat qilaman, yigitlar bo'lib yetishaversin. Olib borayotgan ikkinchi kunimizda Olib mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan oilalarda Yangiobod mahallasidan kelin qilib olib kelishgan bu yerga Dilrabo degan qizimiz ma'lum sabablarga ko'ra oilaviy nizo ham deb bo'lmaydi aslida bu narsani homiladorlik paytida vaqtinchalik homiladorlik paytida ayollarimiz o'tadigan jarayonni muammo sifatida yoshligidan muammo deb o'ylaganda va ota eshigida o'tirgan biz bugun xonadonga kirdik va oilaviy sharoitlarda ularning muzokaralarini arzimas sabablarga ko'ra bitta farzand 20 kundan beri otasi uyda parvarishlanayotganini ustidan isbotini ko'rib biz u oilalar bilan birga hamkorlikda dildan o'zimi singlim sifatida Dilrabo bilan gaplashdim. Dostonbek To'lqinovich esa kiyo bola Husniddin bilan aka ukadek birga gaplashib turib biz ularni oilaviy yarashtirib va ularni o'zini ota eshigiga farzandini otasini qo'liga olib kelib berdik. Xudo xolasa o'ylaymanki bu ukalarimiz kelajakda eng baxtli oilalardan biri bo'ladi. Haqiqatan ham muhtaram yurtboshimiz tomonidan yoshlarga berilgan e'tibor natijasini viloyatimiz hokimi Andijon namuna sifatida ko'rsatib qo'ydi. Men bugun juda hayratda turibman. Yoshlarimiz dadil, o'zining fikriga ega, yangilikka o'ch, kashfiyotchi, jasoratli yoshlarimiz tanlanganidan va munosib nomzodlarimiz munosib lavozimlarga 10 kunlikka qo'yilganidan juda ham xursandman. Ana bular bilan suhbat jarayonida har bir holatlarni biz ham kuzatyapmiz, bular ham bizni kuzatyapti. Biz bulardan ham ko'p narsani o'rgansak bo'ladigan darajada tegishli tashkilotlar bilan hamkorlik darajasi ham juda ham yuqori. Men yoshlarimizga faqat omad va albatta kelajakka qo'rqmasdan ishonch bilan dadil harakat qila olishlariga ishonch bildiraman. Shu kuni yosh hokim tumandagi bir qator ijtimoiy soha obyektlarida bo'ldi. Jumladan 15-chi maktabgacha ta'lim tashkilotidagi rekonstruksiya ishlari, tuman tug'ruq kompleksi va markaziy poliklinikadagi sharoitlar bilan tanishdi. Endi Doston singari 500 dan ziyod yoshlar 10 kun davomida viloyat hokimi o'rinbosarlari, shahar va tuman hokimlari va ularning o'rinbosarlari, viloyat, shahar va tuman deputatlari rolida boshqaruvni o'rganadi. Turli masalalarni hal etishda ishtirok etadi. Bu orqali esa ularda rahbarlik salohiyati shakllanib, yosh rahbar kadrlar zaxirasi boyib boradi.